Xo'p, assalomu alaykum. Yana bir marta Xudo xohlasa bugun sizlar bilan marketing fanini boshlagan loyihamizni ikkinchi darsida ko'rishib turibmiz. Yetkizganiga shukur. Ikkinchi darsda boshlashdan avval o'tgan darsda nimalarda bir gaplashganimiz haqida review qilsak, o'tgan darsda biz marketing umuman nima uchun kerakligi bitta yaxshi latifa bilan isbotlab, keyin asosiy bizni faoliyatimiz kimga yo'naltirganligi, qaysi savollarga javob berishimiz shart, avvalo buni boshlashdan avval va bir necha statistika bilan darsimizni qisqacha yakunlagan edik. Bugun inshaalloh sizlar bilan marketing strategiyasini qanday tanlash, o'z 5 ta strategiya bo'lsa o'shani qaysi biri bizga mos keladi, shu haqda segmentatsiya, ya'ni bizning mijozlarimiz aslida kimlar, o'shalarni topish va ularni jalb qilish, jalb qilgandan so'ng ularga chiroyli xizmat ko'rsatish yoki mahsulotimizni sotish haqida gaplashamiz va bir necha qiziqarli statistikalar va faktlar bilan xudo xohlasa darsimizni yana ham tushunarli bo'lishini ta'minlaymiz. Xudo yor bo'lsin, rahmat sizlarga. Xo'p, o'tgan safar to'rtta hamma har bir biznesmen yoki shu jamiyatda kimgadir foydam tegsin degan ijtimoiy biror loyiha boshlayotgan inson javob berishi kerak bo'lgan savollarni aytgandik. Birinchisi, biz hozir qayerdamiz? Ikkinchisi, asosiy maqsadimiz nima? Uchinchisi, unga qanday yetamiz? Ya'ni strategiya, yo'l aniqlashimiz kerak va to'rtinchisi, yetganimizni, maqsadga erishganimizni biz qanday bilamiz? O'lchov kerak. Adashmasam Hewlett Packard degan shu HP'ni egasi aytganmidi, biz o'lchay olmaydigan narsalarimizni boshqara olmaymiz degan. O'shaning uchun har bir harakatimizni o'lchab borishimiz va o'shani o'lchash uchun kriteriyalar qo'yishimiz shart ekan. Xudo xohlasa, mana hozir biz qayerdamiz va qaysi tomonga qarab boryapmiz degan savolga javob berishimizda bizga marketing strategiyasini tuzishimizda 5 ta yo'l bor ekan. Birinchisi, har qanday firmani foydasini, daromadini oshirish uchun oldida asosan 5 ta yo'l bo'ladi. Birinchisi, mijozlarni ko'paytirish. Bu nima degani? Masalan, tasavvur qiling, siz sotuvchisiz. Biror bir do'konda yoki tasavvur qiling, mebel do'konida sotuvchisiz. Har kuni sizni do'koningizga o'rtacha 5 ta odam keladi. Siz uni 2 tasiga sotasiz. Har kuni 5 ta odam keladi, siz 2 tasiga sotasiz. Mijozlarni ko'paytirish strategiyasi shunday strategiyaki, o'sha prixodni, ya'ni kirib kelishni, do'kondan ichkari kiradigan mijozlarni ko'paytirish. U SMM orqali bo'lishi mumkin, aksiyalar orqali bo'lishi mumkin yoki billboard va hokazolar. Ular haqida hali gaplashamiz, bir 17 ta instrument haqida kelajakda gaplashamiz. O'shalar orqali siz kirib kelayotgan mijozlar oqimini ko'paytirsangiz, sotish ehtimolingiz bor bo'lgan iste'molchilarni ham ko'paytirasiz. Masalan, 5 ta odam doimiy ravishda kiryapti, siz 2 ta odamga sotyapsizmi? Xuddi shunday nazariyaga ko'ra, oddiy arifmetika bu, 10 barobar oshirsangiz kirib kelayotgan mijozlarni, sizni sotish ehtimolingiz 10 barobar oshadi. Misol uchun 50 ta odam kirib keladigan bo'lsa sizni do'koningizga, siz javob bir 20 tachasiga sotasiz, daromadingiz ham 10 barobar oshadi. Bu birinchi strategiya. Agar qurbingiz yetsa, mana shu strategiyani tanlab, o'zi ko'pincha mana shundan boshlanadi, masalan, boshlang ertaga. Ikkinchi strategiya bu kelgan mijozga ko'proq sotish. Birinchi strategiya, ya'ni iste'molchiga ko'proq yo'naltirilgan bo'lsa, endi iste'molchi plus qo'shilgan mahsulotga yo'naltirilyapti. Ya'ni kirib kelgan iste'molchiga iloji boricha kutganidan ko'proq narsa sotish kerak. Men shunday yigitlarni yo sotuvchi tanishlarimizni bilaman. Siz mabodo adashib do'koniga paypoq olishga kirsangiz, shuba kiyib chiqib ketasiz. Shu qadar mahorati yuqoriki, eshikdan kirsa bo'ldi, narsa sotaman deydi u. Aylanib boshingizni aylanib kirib qolsangiz ham ko'p narsa sotadi. Ikkinchi strategiya bu kirgan insonga ko'proq mahsulot sotish. Bunga ham yordam beradigan instrumentlar bor, skriptlar va hokazo. Buni ham kelajakda Alloh xolasi gaplashamiz. Uchinchi strategiya bu
bor mijozga qayta sotish. Ya'ni bunga bir nechta yana vositalar yordam beradi. Misol uchun CRM sistema. O'tgan darsda aytib o'tgandik, har bir kirib kelgan mijozdan siz 5 ta narsani yozib olishingiz kerak. Ko'pchilik adolijinaqa viza karta deb o'zining vizitni kartochkasini beradi, tashrif qog'ozini. Yo'q, siz uni qul sifatida ishlatmang. Siz uni raqamini yozib olib, qayta aloqaga chiqishingiz kerak. 5 ta narsani yozib oladigan sizda Excel'da jadvalingiz yoki oddiy daftarda jadvalingiz bo'lishi kerak. Birinchisi iste'molchining ismi, sizdan xarid qilgan iste'molchining ismi, nima sotib olgani, uning telefon raqami, qachon sotib olgani va uning manzili. Albatta, unga qayta aloqaga chiqishingiz kerak. O'sha insonning o'zi yoki uning tanishlari sizdan sotib olish ehtimoli ancha oshadi. Kecha chiroyli misol bilan tushuntirib berdik. CRM degani Customer Relationship Management degan. Bu mavzuga alohida to'xtalib dars qilamiz, Xudo xohlasa. Mijozlar bilan aloqalarni o'rnatishni boshqaruvi degan o'zbekchasiga. Alohida juda katta mavzu. CRM kompaniyalari bor siz uchun yuritishadigan. Siz mijoz haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lishingiz uchun kerak bo'ladi bu. Hozirgi zamonda eng ommalashayotgan fan. Savolga javob berdik. Demak, qayta sotish bu uchinchi strategiya bo'ldi. Qaytarib o'taman. Siz daromadingizni oshirishingiz uchun kompaniya yoki do'kon xodimi yoki boshqa o'laroq oldingizda 5 ta strategiya bo'ladi. Qaysi birini tanlash sizning ixtiyoringiz. Birinchisi mijozlarni ko'paytirish orqali, ikkinchisi bor mijozga, kelayotgan mijozga ko'proq sotish. Uchinchi strategiya sizning avvalgi mijozlaringizga qayta aloqaga chiqib, ularga yana sotish. Shu orqali daromad oshirishingiz mumkin. Va to'rtinchi strategiya bu qimmatga sotish. Hozirgi raqobat ancha kuchli bo'lib turgan sharoitda bu qiyinroq, lekin o'zicha musulmonchilikka bunchalik to'g'ri kelavermaydi, chunki bu narsa inflyatsiyaga olib keladi. Lekin qimmatga sotish qiyin juda ham. Siz klientlar yo'qotasiz. Lekin hozirgi zamonda bunday klientlarni, ya'ni mijozlarni yaxshi o'rganib chiqsangiz, ularda asosan arzon narsa sifatsiz bo'ladi, qimmat narsa sifatli bo'ladi degan qarash ko'proq shakllangan. Tarixda, yaqin tarixda juda ham bir mashhur misol bor. Men umrimda ichmaganman, ichishni ham tavsiya qilmayman. Lekin misol bo'lgani uchun aytib ketyapman. Red Bull degan ichimlik bor. O'sha Red Bull birinchi chiqqan paytlari savdosi unchalik o'xshamagan. Keyin juda ham katta bir tavakkalga qo'l urishgan Red Bullchilar. O'sha idishni hajmini 2 barobar kichraytirib, narxini 2 barobar ko'tarib qo'yishadi. O'sha paytda doim Cola va Pepsi'ni bozorni egallab qo'ygan, market share'dan katta ulushga ega bo'lganini sababidan doim Red Bull kaltak yeb kelgan va uni savdosi yurishmagan. Vaholanki, Cola'larni Pepsi'dan 2 barobar qilib qo'yib, hajmini 2 barobar kichraytirib qo'ygan paytda bu iste'molchilarga judayam bir boshqacha zarba bo'lib keladi. Qaysiki odamlar nimaga bu narsa kichkina, kam, lekin qimmat. Bir balosi bo'lmasa, bir narsa, bir narsa, bir narsa degan maqol bor-ku. Xuddi shunaqa. Red Bull'ni olib boshlashadi va butun dunyoga ommalashib ketadi mana shu ichimlik. Hozir ham adashmasam, menimcha narxi yuqori bo'lishi kerak. Cola va Pepsi'ga nisbatan narxi yuqori, o'zini hajmi esa juda ham kichkina. Ya'ni qimmatga sotish strategiyasini ham tanlashingiz mumkin. Bu ilm uchun aytib o'tib ketyapman, lekin tavsiya qilinmaydi. Hozirgi raqobat yuqori bo'lib turgan muhitda odamlar deyarli har bir narsani narxidan xabardor bo'lib turishibdi. Onlayn qidirishda ham chiqishyapti-yu. Lekin ba'zan juda ham siz kutmagan natijani berib qolishi mumkin qimmatga sotish. Va oxirgi 5-chi strategiya bu tejamkorlik, ekonomiya rejimi. Yani biznesda bir yaqin do'stimiz aytgandi, boylikni ko'pincha odamlar shu ustiga narx qo'yganda hosil bo'ladi deb o'ylashadi. Aslida boylik shu xarajatlari kamaytirishda hosil bo'ladi degandi. Bunga eng katta misol qilib Walmart xalqaro supermarketlarining egasi, asoschisi Sam Waltonni keltirishimiz mumkin. Ko'pchilik xabar bo'lsa kerak, adashmasam 1983 yil, menimcha o'sha Forbes'ga kiradi.
Amerika'nın eng boy insoni sifatida millioner dar safidan ro'yxat birinchilikda egallab. O'shanda Walmart shu strategiyani birato'la aytib o'tib ketdi, qiziqarli narsa. Darslarda ko'p aytganmiz. Sam Walton shahar markaziga keladi, do'kon ochmoqchi bo'ladi. Qarasa, juda katta-katta supermarketlar, gipermarketlar bor. Og'zi ochilib, effekt masshtabi degan narsa bor iqtisodiyotda. Ular abiyom hajmi katta olgandan keyin arzon sotishadi, chunki arzon olishadi. Keyin shahar markazida men do'kon ochadigan bo'lsam, bular meni sindirib tashlaydi deb o'ylab, shaharning chekkasiga borib bitta kichkina do'koncha ochadi va ulgurji narxlarda sotib boshlaydi. Misol uchun hozirgi holatdan kelib chiqib aytaman. Kola hamma joyda 8000 sotilayotgan bo'lsa, 6500 sotib boshlagan. Yog' hamma joyda 16000 bo'ladigan bo'lsa, 11000 sotib boshlagan. Shakar hamma joyda 6000 bo'lsa, bu odam 4000, 4500 sotib boshlagan. Yetarli narx qo'ymagan. Qo'ysa ham juda ham kichkina qo'ygan. Xullas kalom, umumiy kartinani aytib beradigan bo'lsam, odamlar arzon desa oqib kelar ekan. Sekin asta uni do'koniga ko'plab mijoz oqib kela boshlagan. Prixod ko'paygan, оборот, ya'ni aylanma kattargandan keyin ustiga oz-ozdan narx qo'yib, keyin ikkinchi do'konni ochadi, undan keyin 14 ta do'kon ochadi, shunaqa birin-ketin do'konlar aylantirib, shahar markaziga kirib kela boshlaydi. Shaharda uni do'konlari juda ham ko'payib ketib, axir o'sha Kmart degan katta-katta supermarketlar bunga raqobatga chidolmasdan sinib ketadi. Hozirgi kunda biz Toshkentda Havas do'konini ko'rishingiz mumkin. Menimcha 80 tadan oshib ketdi. O'sha do'kon xuddi shu strategiyadan ketyapti. Biz 2016 yil bitta ancha salohiyati yuqori bir boy kishiga shu narsani taklif qilgandik, lekin qilishmadi. Mana endi kimdir qilyapti. Havas qilib yaxshi qilishyapti. Bu paytda biz talaba bo'lib imkonimiz yetmagandi. Shuning uchun lekin tavsiya qilinganda berilayotgan ma'lumot yoki maslahatni insonda kibr bo'lmasi kerakda. U yoshmi, kattami, boymi, kambag'almi, aqllimi yoki o'rtacha aql egasimi, to'g'ri narsa gapirilsa qabul qilishni bilish kerak inson. Chunki ko'p aytamiz, gavharni daryodan oqsoqol olib chiqsa ham gavharni qiymati o'zgarmaydi, yosh bola olib chiqsa ham gavharni qiymati o'zgarmaydi. Amaldor olib chiqsa ham yoki kambag'al olib chiqsa ham o'sha durni qiymati o'zgarmaydi. Hozir odamlar shu qo'lidagi narsaga, ya'ni gapirayotgan gapiga emas, o'sha subyektga ko'proq qarab qolishgan. Ozi qishi bo'lsa ham boy devorasi gapirsin deb mansabdor kishi yo boy odam yoki o'ta mashhur kishi bloger bo'lishi mumkin yo artist bo'lishi mumkin qo'shiqchi nima desa xo'p xo'p deb turib odamlar qandaydir qonuniyat sifatida qabul qilib boshlashgan hayotda. Bu qisqacha qilib aytsa tupizm deyiladi. Xudoyim saqlasin shularni orasida bo'lib qolishdan. Demak, qaytamiz. Sam Walton. Сделано в Америке деген кітабы бар. Made in USA деген. Как я создал Walmart деген өзі тілінен жазылған кітап. Жүдей мәшһүр кітап. Маркетинг ва бизнес басқаруы. Айнықса омборны шәкілләндіріш. Зібіт бойынша жүдей яхшы қолланма, яхшы кітап. Şu kitapta okup umma xolası aladigen bu siz. O insan üstüge narx qo'yish emas, iloji boricha xarajatlar kamaytirish strategiyasini qo'llagan. O'sha ekonomiya rejimida eng zo'r qo'llangan odamlardan biri. Xuddi o'ziga sotib oladigandek qattiq talashib, tortishib, arzon qilib narxini sindirib, optoviklardan, ishlab chiqarish ulgurchilaridan va ishlab chiqaruvchilardan olib, juda ham arzon narxda sotgan. Effekt masshtabi degan narsa bor, ko'lam samarasi. Siz juda ham ko'p narsa sotasiz, arzon sotasiz. Mana shu ekonomiya rejimi ekan. Sam Walton'ın hozirgi holatiga keladigan bo'lsa, u o'lib ketgan, bolalari qolgan, Waltonlar oilasi deydi. Tasavvur qilish uchun bitta mol deb endi ularda supermarketni aytishadi. Supermarket bo'lish uchun bitta shart bor. Ya'niki siz u yoqda paypoqdan tortib mashinagacha olishingiz mumkin bo'lgan tovarlar assortimenti bo'lishi kerak. Ya'ni hayot uchun kerak bo'ladigan hamma narsani topa olsangiz, o'shanda supermarket, gipermarket degan nomga sazovor bo'lishadi. Mana bu Mega Planet qo'shsangiz, Korzinka'ni, Makro, Samarqand Bazaar hammasini qo'shsangiz, bitta o'zi Walmart'ta mall hosil bo'ladi, gipermarketi.
Yevropaga yoki Amerikaga borganlar ko'rgan bo'lishi kerak. Adashmasam Rossiyada ham bor. Hammasini yig'sangiz tasavvur qilyapsizmi? Bitta Humo Arena'da joy, sal kichikroq undan qavat ko'proq. Bitta gipermarket. Xuddi o'shanaqa gipermarketdan yer yuzida hozir 5400 ga yaqinlashib qoldi Walmart'ta soni. Ularni aylanma mablag'lari, kapitali O'zbekiston yapilishi mahsulotidan 10 barobar ko'p. Judayam katta pul aylanadi. Oddiy bir inson asos solgan mana shunga. Odam qilgan ishni odam qila oladi. Xudo xohlasa bizlardan ham shunaqa muvaffaqiyat bo'lamiz. Siz ajabmas, siz ham haligi falonchi deb nuqta kakya so'zi falonchi deb turib kitob yozib qo'ysangiz. Xo'p. Demak, inshaalloh bugun mijozlar haqida ko'proq gaplashamiz. Umuman marketing o'zi faqat mijozga yo'naltirilgan, uni reaksiyasi, uni didini o'gay o'g'il o'g'ilib ketgan odamu. Sem Oltinga o'gay o'g'il shart emas. Amerikaning boy oilalaridan biri. Amerikaning boy oilalar ro'yxatida birinchi o'rinda Rockefellerlar, Fordlar, Morganlar va Voltonlarni ham juda ham katta o'zining vazni bor. Demak, segmentatsiya haqida bugun gaplashamiz deb kelishgandik. Segmentatsiya nima? Segmentatsiya degani bu mijozlarni ma'lum bir omilga ko'ra turli xil guruhlarga ajratish, kategoriya deydimi? Ya'ni mijozlarimiz bizda O'zbekistonda masalan 33 million aholi bo'lsa, jins jihatdan ikkiga ajraladi. Ayollar va erkaklar. Siz avval segmentatsiyangizni aniqlab olishingiz kerak. Bu nima degani? Sizning asosiy mijozlaringiz kimlar? Erkaklarmi yoki ayollarmi? Agar jins sifatida farqlanmaydigan bo'lsa, farq yo'q, ikkalasiga ham sotiladigan narsa bo'lsa, unda ikkinchi yosh jihatdan segmentatsiya qilinadi. Sizning tovaringiz asosan necha yoshdan boshlanib, necha yoshgacha bo'lgan insonlar uchun mo'ljallangan? Yosh jihatdan segmentatsiya bor. Keyin qadriyatlar jihatdan segmentatsiya bor. Masalan, ularni diniy qarashlari, qadriyatlari, kelib chiqishi, madaniyatiga ko'ra segmentga ajratish mumkin. Misol uchun, cho'chqa go'shtini sotadigan bir do'kon ochmoqchi bo'lsangiz, agar Chorsuda ochadigan bo'lsangiz, siz hayotda eng katta xatoni qilgan bo'lasiz. Chunki Chorsuda Toshkentda asosan tub aholisi yashashadi. Ular dinga ancha mahkamroq. Maksim Gorkiy ochadigan bo'lsangiz, yo'q, o'rislar, ruslar ko'proq. O'sha yerda biznesga o'xshab ketishi mumkin. Men cho'chqa go'shti, qo'pol misol ochishni tavsiya qilmaymiz, lekin mana shu segmentga ayni tushadigan misol. O'shaning uchun sizning asosiy iste'molchilaringiz qayerda? Qayerda sotsangiz, siz mahsulotingiz yaxshi ketadi. O'shani birinchi aniqlab olishingiz kerak. Ya'ni qadriyatlarga ko'ra, yoshlarga ko'ra yoki jinsga ko'ra, hatto irqiga ko'ra ham segmentatsiya qilinar ekan. Aniqlab olishingiz kerak. O'shanda kamiyat. Siz birdaniga 33 million odamga mahsulotingizni reklama qila olmaysiz. Bu foydasi ham yo'q, shunchaki zararga kiradi xolos. Siz asosiy kamaytirib, kamaytirib, kamaytirib ma'lum bir segmentni aniqlab olganingizdan so'ng o'sha ayni o'sha segmentdagi odamlarga reklamangizni ko'rsatishingizni ilm-fanda marketing sohasida targeting deb atalar ekan. Target degani shu ya'ni ayni o'sha insonlarga siz reklamangizni ko'rsatishingiz. Misol uchun O'zbekistonda asosan 99% menimcha erkaklar mashina haydaydi va qiziqishlari mashina bilan bog'liq. Ayollar qanchalik tillaga qiziqsa, erkaklar shunchalik mashinaga qiziqadi. Oldingizdan juda ham bir chiroyli mashina o'tib ketsa, "Oh, chiroyli mashina ekan" deb birdaniga sizni e'tiboringiz tortadi. Sizni faoliyat turist mashinaga oid biror bir ehtiyot qismlar yoki aksessuarlar sotish bilan bog'liq bo'lsa, siz hech qachon mana parfumeriya yoki kosmetika kanallarida reklama qilmaysiz. Qilsangiz shunchaki pulga kuyasiz xolos. Sizni asosiy reklama qilishingiz kerak bo'lgan auditoriya bu erkaklar, bo'lib ham prava olgan yoshdagi, mana 16 yoshdan boshlab 60 yoshgacha bo'lgan erkaklar. Ular asosan qaysi kanallarda o'tiradi? Misol uchun Football HD bo'lishi mumkin yoki kanallar dodasi bo'lishi mumkin. Segmentingiz aniq bo'lgandan keyin qayerda reklama berishingiz
Yani Facebook'ta ve Instagram'da targeting degan alohida yaxshi qo'shimcha xizmat mavjud. Uni xudo xohlasa biror kun Zoom'da dars o'tsak yoki biror kun kompyuter bilan dars o'tadigan bo'lsak, demonstratsiya ekranini qilib turib, ko'rsatib, tushuntirib beramiz. Alohida kattaroq mavzu u. O'sha targetingni amalga oshirasiz ekan. Ya'ni siz asosiy mijozlaringiz kim ekanligini birinchi aniqlab olishingiz kerak, nomini segmentatsiya deb atashar ekan. Segmentingizni aniqlab olganingizdan keyin, misol uchun 3 million 33 million aholidan sizni mahsulotingizni yoki xizmatingizni olishga tayyor bo'lgan, salohiyatga ega bo'lgan 3 million yoki 2 million aholi bor deb o'ylang. O'shandan keyin siz o'sha 3 million 2 millionga yo'naltirilgan reklamani joylashtirib, bularga yetkazganingizdan so'ng mijozlar siz uchun 4 ta guruhga bo'linadi. Sizning oldingizda 4 ta mijoz, 4 xil tipdagi mijoz gavdalanadi. Birinchisi sovuq mijozlar. Bu qanaqa mijoz? Masalan, Instagram yoki Facebookda reklama kelsa, kimdir bunday qaraydi-da, to'g'ri qachonlardir o'shanga like bosgan shu yo'nalishda. Lekin qiziqmasdan o'tib yuboradi. Vaqti yo'q bo'lishi mumkin yoki ayni damda ihtiyoji yo'q bo'lishi mumkin. O'tkazib yuboradigan, e'tibor qilmaydigan mijozlarni bu sovuq mijozlar deb ataymiz ekan. Ularni qiziqtirish yo'llari bor, bu haqida hali gaplashamiz. Ikkinchi turdagi mijozlar, bular iliq mijozlar. Ya'ni sizni reklamangizga qiziqadigan, klik deydi, SMM'da klik qiladigan bo'lib ham like bosadigan, izoh yozadigan yoki qo'ng'iroq qilib ko'radigan. O'rtacha statistika bo'yicha sizni reklamangizni televizorda bo'lsin, radioda bo'lsin, billboardda bo'lsin yoki ijtimoiy tarmoqlarda bo'lsin, 1000 ta odam ko'radigan bo'lsa, o'shani o'rtacha bir 300 tachasi like bosishi mumkin, 100 tasi qo'ng'iroq qilib ko'radi. O'sha 100 tasi qo'ng'iroq qilib ko'rganda sizning operatoringiz yoki o'zingiz 20 tasini kelishga majbur qila olsangiz, 20 tagacha siz rasvo operator bo'lasiz. Umuman muvaffaqiyatsiz ishini eplay olmaydigan call center'da o'tirgan, shunchaki o'tirgan ishchi bo'lasiz. Sababi juda ham yomon ko'rsatkich. Bu 100'dan 20% degan. Qachonki 20'dan oshib 80%gacha bo'ladigan bo'lsa, ya'ni 100 ta odam sizga qo'ng'iroq qilsa, 80 tagacha odamni olib kela olsangiz, do'koningiz ichigacha kirib kelishga majbur qila olsangiz yoki sotib olishga ko'ndira olsangiz, siz o'rtacha operator yoki o'rtacha o'sha javob beruvchi xodim yoki biznes egasi bo'lishingiz mumkin. Qachonki 80tadan oshadigan bo'lsa, 100tadan 80, 85, 90, hatto 100ta telefon adashib qilib qolsa, narsa sotib oladigan yoki xizmatni foydalanishga majbur qila oladigan inson bo'lsa, siz professional sotuvchi, professional operator bo'lasiz. Endi xo'p, 1000 ta odam ko'rdi, 300tasi like bossa, izoh yozsa, 100tasi sizga qo'ng'iroq qildi, o'shani qaysidir qismi. Ana oling, bir 50tasi do'koningizgacha kirib keldi deb o'ylaylik. O'sha do'koningizga kirib kelgandan so'ng bu kirib kelganlar qaynoq mijoz deb ataladi. Горячий клиент deydi. Xo'p, bu qaynoq mijozlardan endi siz operator emas, sotuvchi sifatida shunaqa chiroyli muomala qilishingiz kerakki, o'sha 50tadan agar boyagi yana soatnashenya 20%iga sotolsangiz, siz rasvo sotuvchisiz, 20%dan 80%gacha bo'lsa, o'rtacha 80dan ziyod bo'lsa, ya'ni 40tadan ko'proq odamga sotolsangiz, siz professional sotuvchi bo'lasiz ekan. Endi masala, marketingga qo'yilgan masala, siz sovuq mijozni qanaqa qilib iliqqa, iliq mijozni qaynoqqa va qaynoq mijozni oxirgi sizdagi 4-chi tipdagi iste'molchi, ya'ni doimiy mijozga aylantirishingiz haqida gap ketadi. Mana shu bir nechta instrumentlar bor, vositalar, marketing strategiyalari, ularni qo'llash orqali siz shunchaki reklamangiz ko'rib qolgan odamni har bittasini do'koningizgacha olib kelib, mahsulotingizni yoki xizmatingizni sotib olishga ilhom bera olishingiz mana shuning uchun kerak marketing. Qilinadigan reklama bekorga ketmasligi kerak. Shuncha qilganimni nima qilding deb qolmasligimiz uchun ham kerak bu marketing. Xo'p, endi bunday narsada
kechayam aytdim bu statistikani, endi narx jihatidan, pul jihatidan aytmoqchiman. Ko'pchilik yangi mijoz, yangi mijoz, yangi mijozga qiziqaveradi, reklamaga otdi kallasi pul sarflaydi. U yaxshi juda ham. Lekin shu bilan bir vaqtda parallel o'zingizda bor mijozlarni, eski sizga vafodor mijozlarni unutib qo'ymaslik kerak. Eski mijozlarni ushlab turish uchun ketadigan pul yangi mijozni tortib olib kelib o'shanga sotishingizga ketadigan pulga nisbatan, xarajatga nisbatan 3 barobar kamroq bo'ladi. Ya'ni siz 50 ming pul sarflab o'zingizdagi bor mijozni yana ham sizga vafodorroq yana qayta murojaat qilib turib mahsulot sotib olishga bemalol ko'ndira olishingiz mumkin. Vaholanki bitta mijozni chetdan olib kelib sizdan sotib olishgacha siz 150 ming sarflaysiz. Buni otini bugun Xudo xohlasa samarasi haqida gapirishamiz. O'shanga bog'liq narsa bu. Ya'ni tarixda shu Pareto degan bir olim odam o'tgan. Biz iqtisodiyotda Pareto samarasi deb o'tamiz. Juda ham qiziq bir prinsip tamoyil. Bu nima degani? U odam fermer bo'lgan. Bir qiziqib qarasa, dalada masalan 1 gektar yer bo'ladigan bo'lsa, o'shani 20%, ya'ni ek sotini zo'r 20 sotiga degan zo'rligi qiladida nima? Hosil berib qolgan 80% yaxshi hosil bermasgan va bu 20% hosili 80%ga nisbatan ko'proq bo'lar ekan. Qolganlardan ham so'raydi. Boshqa fermerlardan so'rasa, unda ham shu ahvol. Keyin nahot bu qonuniyat bo'lsa deb hayotni o'rganib ko'radi va oxir oqibat 20'ga 80 qoidasini ishlab chiqadi. Bu nima degani? Sizning 20% qiladigan ishingiz 80% natija, 80% qiladigan ishingiz 20% natija beradi. Marketingda, hayotda buni qanday qo'llaymiz? Oddiy savol beraman sizga. Mana sizning telefoningizda 1000ga yaqin kontakt bor. Siz hammasi bilan gaplasha olmaysiz. Bor yo'g'i bir 200tasi bilan bordi keldi xabarlashasiz yilda bir marta. 200tani ichida 20% bor. 40 ta odam bilan siz haftada har kun doim gaplashib turasiz. 40 tani ichida ham 20% bor. 8 ta odam bilan har kuni gaplashasiz. Xo'p, endi masalan kiyim haqida ham gaplashgan bo'ldik. Masalan, garderobingiz 10 ta kiyim bo'ladigan bo'lsa, o'shani 2tasini doimiy ravishda kiyib yurasiz. 8tasini faqatgina xos holatlarda, особый случайларда kiyishingiz mumkin. Shuning uchun siz salohiyatingizdan ham shunaqa 20% foydalanasiz. 20% foydalanayotgan salohiyatingiz sizni 80%lik imijingizni shakllantiradi. Vaholanki 80% qilayotgan ishingiz aslida unchalik ham ko'p effekt bermaydi, natija. Mijozlarga qanday ishlatamiz buni marketingda desak, ko'pchilik mijozlarini, iste'molchilarini taftish qilmaydi. Ya'ni inson hayotini tahlil qilgani kabi savdosini yoki yuritayotgan faoliyatini, xizmatini tahlil qilib yurish kerak. Unda o'tmishga qarasangiz, sizni bir 20% mijozingiz borki, doimiy ravishda tanishlarini yuboradi yo o'zi sizga qayta aloqaga chiqib, sizning 80% daromadingiz doimiy ravishda ta'minlab kelgan. Qolgan 80% faqat bir martalik mijoz bo'lgan xolos. Sizni daromadingiz 20%ni ta'minlaydi. O'shalarni aniqlab olib, mening xos mijozlarim deb bilmadim murojaat qilasizmi, lekin dahshat aloqani yo'lga qo'yib qo'yish kerak. Oddiy misol aytaman. Mana masalan siz kompyuter sotasiz deb o'ylaylik, yoki mebel sotasiz, yoki bir qimmatbaho narsa sotasiz, hali deylikmi yo boshqami. Sizdan doimiy ravishda oladigan bir mijozingiz bor. Bir marta olmagan, 2 marta olmagan, 3, 4, 5 martalab olgan. Doimiy ravishda sizga klientlar jo'natib turadi, tanishlariga tavsiya qiladigan mijoz. Sizni biznesingizga sizdan ham ko'proq qayg'uradigan odam bor. Kunlardan bir kuni bir joydan tort olib, o'sha insonni uyiga jo'natvordingiz. Ustiga chiroyli qilib maktub yozib, konvertga solib, hurmatli falonchi falonchiyevich, sizni bizni do'konimizdan yoki xizmatimizdan doimiy ravishda foydalanib turganingiz uchun minnatdorchilik o'laroq mana shu sovg'amizni qabul qilib olsangiz boshimiz osmonga yetardi. Sizga sog'lik, salomatlik, kelajakda boshlayotgan ishlaringizda rivoj tilaymiz. Farzandlaringizni kamolini ko'ring deb chiroyli qilib yozib, firminni blankada, logotipda
vizitkangizni solib, biror bir yana xizmatlar bo'lsa, doimiy ravishda bizga murojaat qilishingiz mumkin, tortinmasin deb jo'natsangiz, bilasizmi qanaqa xursand bo'ladi u inson. 4K ketsa mana 80 ming ketar, 70 ming ketar, lekin sizga aniq bilaman, 70 millionlik bo'lmasa ham 7-8 millionlik qayta sizga natija olib keladi. Bu eng top 10 talik kiradigan iste'molchilari uchun qilishi shart bo'lgan instrumentlardan bittasi. Aniq to'rt jo'natishi shart emas, biror bir sovg'a, xohlang hayit kunlari, xohlang bayram kunlari, xohlang shunchaki bayramsiz jo'nating. Tasavvur qiling, endi bu klient tomonidan qaraymiz, taxtafa eshik taqiladi, ochib qaradingiz, kepkada bitta bola turibdi, aka sizga posilka bor edi, jo'natma. Ochib qarasangiz, siz umuman kutmagan narsa. Hozirgi kunda qarindoshlar bir biriga sovg'a bermayotgan bir kunda yoki yaqin do'stlar bir birini eslamayotgan bir kunda qachondir narsa sotgan inson eslab hurmat qilib bir sovg'a jo'natsa boshi osmonga yetadi. Haligi Ivan Vasilyevich o'z kasbini o'zgartiradigan kinoda yakinmida rejissor Gagre ketamiz dedim, Agre ketamiz dedim, o'sha hammaga aytib chiqadi. Alo falonchi, biz hozir yakin bilan falon joyga ketyapmiz, Gagre ketyapmiz, maqtanib chiqadi. Sizni mijozim xuddi shunday qilib hammaga sizni xizmatlaringiz maqtab chiqadi. Buning otini sarafanli marketing deyishar ekan. Biznes asosan avvallari ikkiga bo'linardi, B2B va B2C, ya'ni business to business, business to customer degan. Siz agar biznes egalariga xizmat yoki mahsulot sotadigan bo'lsangiz, bu business to business deb ataladi. Agar siz oxirgi iste'molchiga, final customer, consumerga xizmat ko'rsatadigan mahsulotni sotadigan bo'lsangiz, buni otini B2C deyishardi fan tilida, business to customer. Hozirgi zamonamizda yangi yo'nalish chiqdi. Bu C2C deydi. Bu customer to customer, ya'ni iste'molchiga degani. Ya'ni bu nima degani? Siz o'zingiz emas, sizni iste'molchingiz sizning o'rningizga mahsulotingizni, kompaniyangizni yoki xizmatingizni reklama qiladi. Judayam arzonga, judayam osonga, oddiy e'tibor uchun. Ko'ngil odamlar kamayib ketyapti, deyapman. Shunaqa bo'lishi kerak. Xo'p, gaplashadigan gaplarimiz ko'p u. Asalni ham og'zi shirin deydi. Bugun xudo xohlasa bitta statistikani aytmoqchiman sizlarga. 33% erkaklar va 38% ayollar onlayn ko'rib qolgan narsasini agar sotib olishmoqchi bo'lsa, darrov buyurtma berishmas ekan, ayni borib ko'rishar ekan do'konga, ushlab ko'rishni, o'sha mahsulotni ishonch hosil qilib olib, keyin sotib olishni afzal ko'rishar ekan. Bu juda ham zo'r statistika, nimaga aytgan edim, chunki uning teskari tomoni bor. Vaholanki 67% erkaklar, 62% ayollar. Bu degani har 10 ta erkakdan 6 tasi, 7 tasi, har 10 ta ayoldan 6 tasi sizni onlayn bir reklamangizni, e'loningizni ko'rib kelib o'tirmasdan olishga tayyor degani. Pandemiya bizlarga nima o'rgatdi? Pandemiyadan avval ham aytganmiz, insonlar mana 8 soat uxlaydigan bo'lsam, 7 soat, 8 soat uxlaydigan bo'lsam, 10 soat ishda işte bo'ladigan bo'lsa, bor yo'q emas, yaxshigina sifra bu, 4 soat vaqtini internetda o'tkazishar edi. Oilasidan ham ko'ra, shu ishidan ham ko'ra, o'zini shaxsiy rivojlanishidan ham ko'ra internetga ko'proq vaqt sarflashar edi va edik 4 soatdan. Kuniga 4 soat bu juda ham ko'p. Agar har kun 3 soatda mashq qilsangiz, 1 yilda bitta soha bo'yicha professional bo'lasiz. Diplom shart emas. Ayni bitta hunar o'rganaman desangiz, bir kunda 3 soat, 1 yil. Dahshat yetib ortadi. Lekin 4 soatdan shu Instagramga kirgan odam televizor ko'rmaydi deb bir yaqin tanishimiz bugun aytib qoldi. Bilmadim, ehtimol shunaqadir, lekin bir kirib ketib qolsa YouTube, Instagram, Facebook, Telegram sizni yutib yuboryapti hozir. Bu pandemiyadan oldingi statistika. Pandemiya bo'ldi, karantin bo'ldi butun dunyoda, shu jumladan O'zbekistonda ham, va bu ko'rsatkich yaxshigina oshdi. 7 soatga chiqib ketdi. 7-8 soatlab kuniga biz internetda o'tiryapmiz. Nima degani bu? Biznesingiz agar internetda bo'lmasa, social mediada, ya'ni Telegram, Facebook, Instagram,
YouTube. Hozir hamma TikTok nima deyapti, TikTok. Bilmadim, yo'qda potensial klientlar bormi yo'qmi, lekin shu hali tug'ilmaganlar uchun bo'lsa kerak, juda ham hani saviyasi past приложение. U joyda ochib obro'yingizni to'kib o'tirmang hozircha. Ko'p davlatlarda cheklanish ehtimoli bor. O'shaning uchun O'zbekistonda hozir 60% savdo Instagram'da, 30% Telegram'da va 5% YouTube bilan Facebook'da bo'lyapti. Mana shu to'rtta platformada, onlayn platformada sizning biznesingiz yo'qmi? Yaqin 10 yilda siz yo'qsiz deb hisoblayvering. Onlayn savdo, dostavka, yetkazib berish xizmati bundan 10 yillar oldin aytgandik shu. Dolzarb bo'ladi deb turib, hozir dolzarb bu bo'ldi. O'shaning uchun yetkazib berish xizmatlari, SMMingiz, social media marketingingiz kuchli bo'lmasa, siz bilan bizga non yo'q endi. O'shaning uchun kuchaytirishimiz kerak. Kanalingiz bormi yoki yo'qmi? Agar bor bo'lsa, nechta podpischik bor, obunachi? Va aniq maqsad qo'ying. 1 yanvargacha mana shuni nechiga ko'paytiraman? SMMni qanday ishlatish, undagi iste'molchi obunachilarni sonini ko'paytirish, sifatli obunachilarni ko'paytirish haqida alohida, xudo xohlasa, chiqish qilamiz. Shuning bilan bugungi darsimizni sekin yakunlasak bo'laveradi. Qiziqsangiz, sizga bir yaxshi narsa aytaman. Sotuvchi bilasizmi, iste'molchiga qanday murojaat qilish kerak? 30 soniyalik taqdimot degan narsa bor. Agar biznes egalari bo'lsa, Telegram'da Smart Staff deb yozsangiz chiqadi, meni akkauntim, yoki Messenger orqali yoki YouTube orqali aloqaga chiqib joylashtirsangiz bo'ladi. O'zingizni mahsulotingiz yoki xizmatingizni 30 soniyalik taqdimot qilib jo'nating. O'shani bir tahlil qilib ko'ramiz. Bu taqdimot qanaqa bo'lishi kerak? Siz iste'molchi bilan qanday gaplashishingiz kerak? Buni tasavvur qilish uchun tasavvur qiling, uzoq, juda ham baland bir binoda siz liftga kirdingiz. Liftda qarabsizki, prezident turibdi. Prezidentga siz mahsulotingizni tanishtirishingiz kerak. Pastga tushguncha 30 soniya vaqtingiz bor. Qanday taqdimot qilasiz? Mana shuni mashq qilib ko'ring, buni o'ylab ko'ring. Bu oson narsa emas, lekin juda qiyin ham narsa emas. Nega aynan prezident sizni mahsulotingizni sotib olishi kerak yoki olish kerak? Xo'p. Har bir mijozga prezident kabi, davlat boshlig'i yoki podshoh kabi murojaat qilmas ekansiz, muomala qilmas ekansiz, o'sha mijozni ko'nglidan joy ololmaysiz, doimiy mijozga aylantirolmaysiz. Shunday statistika bor, 96% norozi bo'lgan iste'molchilar sizga hech narsa demasdan jim yo'qolib ketishadi. Bu juda ham yomon. Ko'pchilik savdosi kamayib ketsa, iste'molchilar kelmay qo'ysa, o'ylaydi, sezon uchida bozor yo'q, odamlarda pul kamayib ketdi deb o'ylaydi. Aslida bozor doim bo'lib kelgan, bundan keyin ham bo'ladi. Pul kamayib ham ketmagan. Pul ko'paysa ko'payapti, kamaymayapti. Boshqalarda, sizdan boshqalarda savdo bo'lyaptimi? Lekin siz sezon o'lgani yo'q. Gap sizda. Shunchaki jim ketishyapti. O'shaning uchun 30 soniyalik, 30 lahzalik video murojaat qilib ko'ring yoki kimgadir sotib ko'ring. Nimalarni gapirasiz? Asosiy boshqalardan ajralib turadigan narsangiz nima? Faktlarda ayting, sonlarda qo'shing. Nimadir qiling, 30 soniya ichida siz prezidentga sotib olsangiz, mijoz semichka pochoq qoladi. Oson sotasiz juda ham. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlarni ko'rganimdan yana ham xursandman. Inshaalloh 3-darslarimizda ko'rish nasib qilsin, davomli qilsin. Salomat bo'lingizlar.